Minglab odamlar farzandlari qayerda ekanligini bilmaydi. Hibsxonalar oldida minglab odamlar turibdi. Bolam qayerda ekanligini bilmasdim. U o'g'irlanib ketilgandi. Darina 19 yoshda. U Belarusdagi bahsli saylovda kuzatuvchi bo'lgan. 3 yil huquqshunoslikka o'qidim va saylovni yaqindan ko'rish uchun yaxshi imkoniyat deb o'yladim. U Minskdagi saylov uchastkasida qonunbuzarliklarga guvoh bo'lgan. Biz saylov to'g'risidagi qonun bir necha marotaba buzilganini ko'rdik. Birinchi navbatda odamlarning soni albatta. Masalan, biz kun davomida 60 nafar odamni sanasak, kechga borib bayonnomada 160 nafar saylovchi turardi. Siz shikoyat qildingizmi? Ha. Keyin sizga nima bo'ldi? O'sha kuni shikoyat qilishga vaqtimiz bo'lmadi. 8 avgust kuni fuqaro kiyimidagi 5 yoki 6 nafar erkak kelib, hujjat ham ko'rsatmasdan yugurib kelib bizni ushlashdi. Qo'limdan telefonimni olib qo'yishdi. Mana shu maktab yo'lagi bo'ylab olib chiqib, mashinasiga solishdi. About 8 o'clock. Soat 8:00 menga Darina qo'ng'iroq qildi. Darina onasiga hibsga olinganini aytadi. Bu dahshatli onlar edi. O'zini juda ham kichik parcha ekanligini his qilasan. Hayqirasan, ammo hech kim yordam bermaydi. Bolam qayerda ekanligini, u o'g'irlanib qamoqda saqlanayotganini bilmasdim. U mustaqil kuzatuvchi edi. Irina kunlarini hibsxonadagi Darinani kutish bilan o'tkazdi. Minglab odamlar farzandlari qayerda ekanligini bilmaydi. Hibsxona tashqarisida minglab odamlar turibdi. Irina bilmasdi, ammo Darina mana bu mashinalarning birida edi. Men oynadan qarab tashqarida ota-onamni ko'rdim. Hamma yig'lab farzandlarining ismini aytib baqirardi. Irina qizi Darinani faqatgina sudda ko'ra oldi. Qizimni ko'rganimda xotirjam bo'lishga harakat qildim. Chunki u depressiyaga tushgani ko'rinib turardi. U bilmayman, u kichkina edi. Uning qo'lini ushlashga harakat qildik. Biroq atrofini 3 militsiya o'rab olgandi. Faqatgina 2 og'iz gaplasha oldik xolos. Hakam Darinani militsiya talabiga bo'ysunmaslik va bezorlikda aybdor deb topdi. Darina bir necha kunini Minskning mashhur Akrestina qamoqxonasida o'tkazdi. U yerdagi xodimlar odamlarga insondek muomala qilmasdi. Darina kaltak yemaganini aytadi, biroq ayrim erkaklarni do'pposlashgan. Yigitlarning dodlagan ovozlarini eshitardik. Joni og'rib baqirardi. Bu dahshatli edi. Chunki biz eshitib tursak-da hech narsa qila olmasligimizni anglardik. Agar biror narsa qilsak, ulardan keyin biz bo'lishimiz mumkin edi. 6 kunlik hibsdan so'ng Darina ozodlikka chiqdi. Bizga gapirganingizdan so'ng kimdir eshigingizni taqillatib kelishidan qo'rqmaysizmi? Ha, ha. Bu davlatda doim qo'rqib yashaganmiz. Har doim, ha. Ko'chada yurganimda atrofimga alanglab yuraman. Kimdir kelib eshigimni taqillatib, qamoqqa olib ketishlariga xayolan tayyor bo'lib yuraman. Boshimdan o'tgan narsalar qo'rqinchli edi. Ammo men hamon biz kurashishimiz kerak degan fikrda sobitman. Uyda qo'l qovushtirib o'tirmoqchi emasman. Bu davlat uchun hech narsa ekanligimni endi anglab yetdim. Mening huquqlarim yo'q. Vatanimda qonun yo'q va men bu yerda yashashga qo'rqaman.